O'zbekiston Respublikasi mudofaasiga ko'maklashuvchi vatanparvar tashkiloti Markaziy kengashi raisi kubogi uchun Shunqorlar harbiy sport o'yinlarining Surxondaryo viloyati bosqichi o'tkazildi. Bir safta shahdam qadamlar bilan yurib, vatanni madh etuvchi va harbiycha qo'shiqlar ijro etayotgan bu yoshlar O'zbekiston Respublikasi mudofaasiga ko'maklashuvchi vatanparvar tashkiloti Markaziy kengashi raisi kubogi uchun o'tkazilayotgan Shunqorlar harbiy sport o'yinlarida bellashuvlarga kirishgan. Musobaqaning Surxondaryo viloyati bosqichida shahar va tumanlardan kelgan eng sara jamoalar g'oliblik uchun kurashdi. Ta'kidlash joizki, 17 yoshdan 22 yoshgacha bo'lgan mahalla yoshlari o'rtasida har yili an'anaviy tarzda o'tkazib kelinayotgan mazkur musobaqa navqiron avlod vakillarining eng sevimli va qiziqarli bellashuviga aylanib ulgurdi. Musobaqadan o'rin olgan harbiylashtirilgan estafeta. Pnevmatik quroldan o'q otish kabi shartlar yoshlarning nafaqat boshlang'ich harbiy bilim va ko'nikmalarini sinovdan o'tkazdi, balki ularga kuch, g'ayrat va shijoat baxsh etdi. Shuningdek, duatlon, 100 metr masofaga yugurish, o'quv granatasini uzoqlikka uloqtirish shartlarida yoshlar nechog'li jismoniy tayyorgarlikka ega ekanliklarini namoyon etishdi. Murosasiz kechgan bellashuvlar yakunida Termiz tumani jamoasi g'olib deb topilib, musobaqaning respublika bosqichida ishtirok etish huquqini qo'lga kiritdi. 2-va 3-o'rinlarga esa mos ravishda Muzrabot va Denov tumanlari jamoalari sazovor bo'ldi.